Assalomu alaykum. Innovatsion rivojlanish vazirligi axborot xizmatining galdagi video bayonoti davlat ilmiy loyihalarini shakllantirish va monitoring qilishning yangi tizimiga bag'ishlanadi. Hozirgi kunda innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan davlat ilmiy texnik loyihalarini shakllantirish va monitoring qilishning yangi samarali tizimi ishlab chiqildi. Ilg'or xorijiy tajribalar asosida ilmiy tadqiqot ishlariga davlat buyurtmasi mexanizmi joriy etildi. Yangi tartib sifatida yakuniy mahsulot va moliyalashtirish hajmi aniq bo'lgan tematik loyihalarga davlat buyurtmasi muntazam ravishda e'lon qilinmoqda. Vazirlikka taqdim etilgan 475 ta tarmoq talablari asosida 2019 yilda 187 ta dolzarb tematik loyihalarga davlat buyurtmasi tanlovlari e'lon qilindi. Tanlovga kelib tushgan 766 ta ilmiy loyihadan 108 ta loyihaga 91,9 milliard so'm mablag' ajratildi. Natijada raqobat muhiti shakllandi. Doimiy grant mablag'larini olish imkoni yaratildi. Bir loyihani moliyalashtirish 3,5 barobarga oshdi. Hamda mablag'larning kamida 40%, ya'ni 37 milliard so'm zarur asbob-uskunalar, reagent va materiallar sotib olishga yo'naltirildi. Ilmiy loyihalarni ekspertiza qilish uchun vazirlik huzurida tarkibi davriy yangilanib boradigan, jamoatchilik asosida faoliyat yuritadigan 18 ta fan yo'nalishlari bo'yicha 388 ta malakali olim va mutaxassislardan iborat yangi ilmiy texnik kengashlar tashkil qilindi. Natijada loyihalarni baholashda ilmiy jamoatchilikning keng qamrovi ishtiroki ta'minlandi. Ta'kidlash joizki, davlat ilmiy loyihalar grantlari olimlar va tadqiqotchilarning ilmiy tadqiqot muassasalarida olib borayotgan funksional vazifalariga, avval yozilgan dissertatsiyalar mavzulariga, patent olingan tadqiqot natijalariga, tadqiqot talab etilmaydigan ishlarga va muhimi plagiat yoki ko'chirmachilikka yo'l qo'yilgan loyihalarga berilmaydi. Shu o'rinda xorijiy mamlakatlar bilan qo'shma ilmiy loyihalarni amalga oshirish ko'lami kengaytirildi. Xalqaro ilmiy hamkorliklar doirasida Germaniya, Rossiya va Belarusiya bilan jami 9,6 milliard so'mlik 38 ta qo'shma ilmiy loyihalar amalga oshirilmoqda. Hozirda Turkiya, Xitoy va Hindiston davlatlari bilan qo'shma loyihalarga tanlovlar e'lon qilindi. Ilmiy tadqiqot va oliy ta'lim muassasalari tomonidan umumiy hajmi 4,3 million AQSh dollariga teng 145 ta xalqaro ilmiy grantlarning bajarilishi ta'minlanmoqda. Shuningdek, ilmiy loyihalarni xususiy sektor va tarmoq tashkilotlari bilan teng sheriklikda moliyalashtirish amaliyoti yo'lga qo'yildi. Xususan, Buxoro paxtachilik to'qimachilik klasteri tomonidan 15 milliard so'm mablag' ajratildi va davlat buyurtmasi doirasida korxona muammolarini yechimiga qaratilgan tematik loyihalar tanlovlari tashkil qilinib, tanlov natijalariga ko'ra teng sheriklikda moliyalashtirilmoqda. Energetika vazirligi, Davlat geologiya va mineral resurslar qo'mitasi va turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasining jami 15,4 milliard so'm mablag'lari hisobidan ilmiy loyihalarni teng sheriklikda moliyalashtirish yuzasidan tanlovlar e'lon qilindi. Ilmiy innovatsion loyihalarni qo'shimcha moliyalashtirish maqsadida Jahon bankining ishlanmalarni tijoratlashtirishga ajratiladigan imtiyozli zayom mablag'larini jalb qilish yuzasidan kelishuvga erishildi. Innovatsion rivojlanish vazirligi olimlarimizni, tadqiqotchilarni aniq natijalarga yo'naltirilgan loyihalar mavzularini shakllantirishda faol bo'lishga chaqiradi. Innovatsion rivojlanish yo'lini tanlagan yurtimizning har bir fuqarosiga g'ayrat, shijoat va ijodiy ko'tarinkilik tilaymiz.